Assalomu alaykum rahmatulloh. Aziz qadrdonlar, yaxshimisizlar? Charchamay turibsizlarmi? Yozning issiq kunlarida zerikib qolmayapsizlarmi? Meni ham ishlarim ko'payib ketib, tez ko'risha olmay turibmiz. Vaqt topganda bir kirib, gaplashib, ba'zi mulohazalarni o'rtaga tashlab, sizlar bilan ozgina vaqt o'tkazsam, bir ma'noli, mazmunli vaqt o'tkazish bo'larmikin deymanda. Xo'p, Toshkentda shaxmat bo'yicha musobaqa bo'lyapti. 4 ta etapga bo'lingan, kuchli 10 talikdagi odamlar kelgan. Vasiliy Ivanchuk ham bor. Nodirbek o'ynayapti. Nodirbek Abdusattorov, Nodirbek Yakubov. Bular ikkalasi o'ynayapti. Shamsiddin o'ynayapti. Abdulmalik zo'r bo'lyapti. Men endi 4-etapda men ham o'ynayapman. Ikkita yutug'im bor edi, bugun yutqizib qo'ydim. Shaxmat shunaqada. Yoshi keksaroq bir amaki ekanlar, 65. Yutdim degan pozitsiyaga kelganda xatolarni qildim, yutqizdim. Mayli, shaxmat ham hayotga o'xshaydi. Ba'zan yutasiz, ba'zan yutqizasiz. Yutqizganda to'g'ri ibrat olsangiz, kuchayasiz. Yutqizganda yana tushkunlikka tushsangiz, unda bo'lmaydi. Xo'p. Tinchmisizlar, o'zi yaxshimi hamma? Men bir narsaga ajablanib qoldim, do'stlar. Bu bizda hozir kosmetika yo'nalishi bo'yicha ba'zi ayollar shikoyat qilishyapti-da, kosmetika yo'nalishi bo'yicha yuzini tiniqlashtiraman degan bahonada ba'zi preparatlarni O'zbekistonga olib kelib sotishyapti ekan. Uni sotib $100 sotyapti ekan. Uni ukol qilar ekanda, shu bilan yuzi tiniqlashar ekan. Yoshartirar ekan go'yoki. Nat plusmi degan narsa ekan. Men ozgina izlanib ko'rdim. U o'zi aslida insonda reseptor sifatida bo'lar ekan, uni tashqaridan injekta qilinsa, shu biroz insonni terisini tortadi degan bahonasi bor ekan. Lekin bizda O'zbekistonda sotilayotganini litsenziyasi bormish. Litsenziyani tashashdi menga. Kim o'ylaysizlar? Litsenziyada kimning nomi bor deb o'ylaysizlar? 7 o'xlab tushingizga ham kirmaydi u. Hayol ham qila olmaysiz. Litsenziyaning tagida Jasmin degan isqirtni nomi turibdi. Sog'ligingizni ayollarga aytayapman-da, kosmetika yo'nalishi bo'yicha. Sog'ligingizni shu erkakligiga javob bera olmagan bitta maymun xunasaga topshiryapsizmi? Ha? O'shanga topshiryapsizlarmi? Ya'ni sizlar o'shanga o'xshagan chiroyli bo'lishinglar kerakmi? Qo'shtirnoq ichida. U isqirtda bu yerda dumlari bor ekan, unga jo'natar ekan. Men uni o'rgandim, $15 turar ekan. $100 sotishyapti ekan. Talamash ekan bizda. Bu ayollar, men bir narsaga hayron qolaman-da, to'y qiladi ba'zilar. Mayli, to'yiga kim olib kelsa o'zi bilardi, lekin o'g'lingizni, qizingizni baxtli bo'lishini xohlaysiz-ku, hamma xohlaydi-yu. O'shanga erkakligiga javob bera olmagan bitta sharlatanni atlas ishton kiydirib olib kelib o'ynatadi ba'zilar. Shu Jasmin degan Allohning la'nati yog'ilgan bitta isqirtni podpishchiga bo'lib olib, uni gaplarini ko'tarib yuradiganlar bor. Undan tashqari u mana hozir O'zbekistonga shunaqa narsani sottiryapti. Uni kimligi ma'lum-u? O ayollar, ko'zinglarni ochasizlarmi? Sizlar qayoqqa qarab ketyapsizlar, men bilmayman. U isqirtlar o'sha tarqatayotgan dorisida odamlarni, bolalarni siz kosmetika qilasiz. U ba'zi doktorlardan so'radim, rakni uyg'otib yuboradigan preparat bo'lishi ham mumkin ekan u. Undan tashqari u galiboylikka moyil qiladi balki. O'g'lingizdan shunaqa narsa chiqib qolsa nima qilasiz? To'polon rosa to'polon bo'lgan ekan. Menga chiqdi-da ba'zilar shikoyat qilib. U bu yerda Sog'liqni saqlash vazirligiga ham mas'uliyat tushadi.
mutasaddilar buni qarashligi kerak. Xalqimizning sog'lig'i bizga kerak. Shu jamiyatda meni akam, ukam, opam, singlim, o'g'lim, qizim yashayapti. Sizni ham. O'sha meditsina sohasidagi mutasaddilarni ham yaqinlari shu jamiyatda yashayapti. O'zi bir tabletka balosi bo'layotdi, sal tartibga tushdi shekilli. Maktablarda tabletkaga o'tkazib qo'yish. Endi bu Natplus degan narsani kontrabandliklar olib kirishyapti ekan. Litsenziya Jasmin. Bu isqirtlar bizni O'zbekistondagi qadriyatga zid odamlar. Bularni o'zi mana shu O'zbekistondagi xalqimizni ustidan haqorat qilib, kulib shunaqa jinoyat qilganiga olib kelib qamash kerak ularni. Uni ham o'rni kelib qolar inshaalloh. Bularga qarshi gapirishdan ko'pchilik qo'rqadi. Nimaga qo'rqasan desa, ular deydi haqorat qiladi, shantaj qiladi. Haqorat qilsa nima, sizga nimasi yomon? Siz haq yo'lda bo'lganingizdan keyin ularni haqorati o'zini tomog'idan u yoqqa o'tmaydi-ki. Iskandar degan bitta haromdan bo'lgan yetimcha bizni haqorat qiladi. Nima, biz haqoratlik bo'lib qolamizmi? Yo'q, o'zini kimligini ko'rsatadi. Haq yo'lda bo'lganingizdan keyin ularga qarshi turish kerak. Neytral zona yo'q, azizlar. Bu jamiyat shunaqa narsa, indamasangiz bo'shliq shundoq bo'sh qolmaydi. Ular to'ldiradi o'sha o'rinni. Yaqinda bir qaror haqida rosa odamlar o'zicha shunaqa moyillar, o'sha Jasminning atrofidagilar. Qalay endi mana jinsini o'zgartirsa, familiyasini o'zgartirishga ruxsat beryapti. Nima bo'ladi bu yog'i deb buncha ajotaj sabotaj qilishdi o'sha gaplarni. Uni masalasi chiqdi. Bu Jasminlarga plyus emas u. Bu meditsina sohasida tug'ilgan chaqaloqni vaziyatiga bog'liq. Bir oila o'g'lini katta qilgan, taxminan bilmayman 5-6 yoshga kirguncha o'g'il bola nom qo'ygan, familiyasi ham o'g'il bolacha. Keyin doktorga olib borishgan. Doktorga olib borishib, tekshirtirishgan bir shikoyat bilan. Tekshirsa qiz bola bo'lib chiqqan u. Ya'ni shunaqa ikkita a'zo bilan tug'ilishi mumkin. Bizni fiqhiy kitoblarimizda xunasa degan bob bor. O'sha bobda keladi. O'g'il bola, qiz bola a'zosi bo'lsa nimaga hukm qilinadi? O'g'il bola deyiladimi, qiz bola deyiladimi? Desa, o'sha peshov qatdan chiqayotgan bo'lsa, qaysi a'zodan o'shanga ko'ra uni o'g'il yo qiz deyiladi degan uni yechimi bor. O'sha masala ko'tarilgan ekan. U masala ko'tarilgandan keyin bir 6-7 yil o'g'lim deb yurgan hammasi qarashsa qiz bola, bachadoni bor, qiz bola shakllanyapti. Nima qiladi endi? Uni familiyasi, ismini o'zgartirish kerak. Chunki buni o'g'il bola emas, qiz bolaligi ma'lum bo'ldi. Endi uni operatsiya qilinadi-da, ayni qiz bola qilib tarbiya qilinadi. Mana shuning uchun zarurat sifatida, ya'ni shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. Endi nima qilish kerak deganda chiqarilgan narsa ekan u. O'zbekistonda LGBTga ruxsat yo'q. 120-modda bilan javobgarlikka tortiladi. Endi ana bu NAT plyusmi, NID plyusmi masalasi. Jasmin degan bitta haromdan bo'lgan maymunni hijolat qiladigan basharasini ko'rsanglar, odam qusqus keladi. O'shanga o'xshamoqchimisizlar? NID'ni olib shunaqangi injekta qilmoqchimisizlar? Sizga bo'lmasa o'g'lingizga ta'sir qilsa, qayerga borasiz? Endi menga qarshi boshlashadi, ajotaj, sabotaj. To'dalanib kellaring. Sizlar butun dunyodagi o'zingni shunaqangi ham jinslaring bilan hujum qillaring, sizlarga bitta tupurgini o'zi bilan ko'mib tashlaymiz biz. Bitta tupurgi bilan. Yaqinda inshaalloh bularga biz ya'ni qonuniy asosda jazo qo'llaymiz inshaalloh. Bu millat hali erkakligi o'lmagan bu millatni. Erkakligidan voz kechgan bitta hezalak dori tarqatyapti O'zbekistonda. Noqonuniy dori tarqatyapti. Bu yerda uni dumlari bor ekan, ko'kushmi deganlari. Bular do'stlar, bular. Buni ichida nimani olib kiryapti bilmaysiz. Nima virus qo'shyapti. Ba'zi odamlar bor, spid.
hammaga o'zini qonidan ko'laga aralashtirib, ko'la iching, qani bittada icha olasizmi deb spid tarqatadi. Narkomanlar narkomani ham tarqatadi. Ha bu Galiboy jasminlar shunaqa narsa tarqatadi. Yuzi tiniq bo'lamish. Tiniq bo'lmay o'l. Mana shunga quloq solib yurgan opa singillarimiz ko'zinglarni ochinglar. Ayol kishini ziynati o'zini oddiyligida. Nimanidir unga ya'ni qo'shimcha narsalarni qo'shsa sun'iylashadi. Forslarda bir ajoyib she'r bor. Guliki bo'y nadorat bavay chaman hayf ast deydi. Bir guliki hidi bo'lmasa, sun'iy bo'lsa, uni ochilgan chamanligi behuda. Go'shiki so'z nadorat, go'shiki fahm nadorat bavay suhan hayf ast deydi. Bir quloqki gapni eshitib uni tushunmasa, gap bekor unga, gap uvol deydi. Sariki sajda nadorat bavay kafan hayf ast deydi. Sajdaga noloyiq peshanaga kafan uvol deydi. Bu nomusini sotgan jasminga o'xshagan haromdan bo'lgan Galiboylarni bizni ichimizda shunaqangi narsa sotayotganligi hammamizni sergak torttirish kerak. Terrorizmdan qanaqa ehtiyot qilamiz xalqimizni, uni g'oyalari kirmasin, uni kitoblari kirmasin, uni fikrlari kirmasin deb, bu xuddi bu ham shu. Bu ham terror bu, insoniyatga terror. Bu isqirtlar nasl qoldirishligini qatl qilayotgan, terror qilayotgan terroristlar. Bularga inshaalloh qarashayotgandir. Meditsina sohasidagi mutasaddilar, ichki ishlar, bizni tashqi ishlarimiz, milliy xavfsizlik bunga o'xshagan isqirtlarni bunaqa faoliyatini keng ko'lamda ochib qo'ymaslik kerak. Endi albatta samolyotda kelishi mumkin. Turkiyadan olib kelar ekan ko'proq. Tekshirish kerak bularni va mana shu NID masalasida xalqimizni himoya qilishda mutasaddilardan yordam kutib qolamiz. Barchalarga tashakkur, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Bugun dolzarb masalalardan bittasi shu. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.